کمی یه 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 کرنگ کرنگ عزیز جان کرنگ مرحمت سلام علیکم سلامت مسیز یخشم مسیز خانم مرحمت مرحمت اوترین کچه سیزنی یخرت کندم حتی سیکریتر قسقم اینگزگه تلیفون کلدم خدای یخش بارب کلدینگزم رحمت نو اینگزنه عزیز جان سناو میدانگه اتگذدگم بولدیک رحمت بو یل سناو کمیسیاسی ایشینگزنه قبول قلده دیه بیری رحمت دامده کلشکنمز ینگی موسودان باشلاب 3 یل دوامده چگیتینگز ویلتلن کچلی زرارلنگن از باسکن رشدوان آقدر یاو چسکلرده کی نسه نتیجلگی خراب ریسپوبلیکنین تپراق اقلیم شرایط ترلی چه بولگن 19 چسکسته سنک برلده قره قشمس مسیز؟ یومه بله علمی درجنگزی هم اویلاب قویگنمز چونچه ایل مدرسانه تپراقنگزی تپراقنه یدگنگزی یتر یخلنگ یاردن بیرمز لیکن بر آی مخلط qoralab chiqasiz hammasi tayyor faqat tartibga solsangiz bas muhiddin jabboshgan tayinlab qo'ydim u kishi boshqa ishlarni yig'ishtirib qo'yib faqat siz bilan shug'ullanadilar agar mayli desangiz birinchi opponenti o'zim bo'lsa azizjon siz yo'g'ingizda markaziy gazetadan muxbir kelganda shunga intervyu berib yubordim qalay qarshi emasmisiz yashang yashang ukam yana sizga bir maslahatli ish bor o'ylab ko'rishingiz mumkin mayli shoshirmayman obdon taroziga solib hammasini o'lchab ko'rganingizdan keyin menga javobini aytasiz gap o'sha siz yaratayotgan yangi nav ustida boryapti bilasizmi uka men sizga umrbod esdan chiqmaydigan bir yaxshilik qilmoqchiman rahmat rasulullo yorish yashang yashang xo'sh haligi markaziy gazetadagi intervyu yoqdimi ko'rib turibman ko'rib turibman tushunarli demak yoqmabdi bu jurnalistlar o'ziyam judayam qiziq odamlarda bir narsani uchini bilishdimi azamatlar bu haligi oxirini eshitmasdan aravani quruq olib qochishaveradi mana shu maqolada ham aytgan gapimdan aytmaganim ko'p o'zim o'qib hayron qoldim bu asosiy ishni qilgan odam chetda qolib ikkinchi darajali odamlar maqtanib ketilibdi shunga yana o'ksib yurgan bo'lmang tag'in uka yo'q nega endi yashang yashang azizjon mana bu borda gap hali aytganimday azizjon yana bir maslahatli ish bor xo'sh qulog'im sizda rasululloh yorish siz chinakam bir ulug' ishni boshladingiz sizga gapni o'g'il bolasini aytayman xo'sh buni ko'p vaqt biz ham tushunmadik sizni qiynagan paytlarimiz ham bo'ldi lekin menga rostini aytingchi men sizga hech yomonlik qilganmanmi yo'q nega unday deysiz nega endi siz menga yomonlik qilar ekansiz balli balli azizjon balli esingizdadir ilmiy sovetlarda nari borib berib kelgan paytlaringizda ham har holda sizni suyaganman har holda oyoq osti bo'lishingizga yo'l qo'ymaganman to'g'rimi to'g'ri mayli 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 uka bu gaplar o'tdi ketdi har holda haligi nima deydi baqiroq tuyani bo'lgani ham ma'qul hali aytganimday azizjon siz yaxshi bir ulug' bir ishni boshladingiz lekin faqat boshladingiz bu ishni boshlanishi to'g'rimi to'g'ri domla balli balli siz ishlaringizni o'sha ilgarigi suratda davom ettiraverasiz ammo tashkiliy va boshqa jihatlarni mana bizga qo'yib berasiz endi siz faqat hamda tahlillaringiz dalillaringiz natijalarini bizga yetkazib turasiz yangi navga keng yo'l ochish mana meni yelkamda demoqchimanki siz yaratayotgan yangi navga bir kishi emas ko'pchilik yaratuvchi degan nomga ega bo'lsa yomon bo'lmas azizjon mabodo ana shu ishingizga muhiddin jabborovich ham qo'shsak nima deysiz har holda ustozingiz mayli mayli agar yordam beradigan bo'lsam mayli qo'shavering balli o'lmang uka o'lmang yashang o'lmang uka o'lmang demak sizni ishingizni muallifi uch chobimiz to'xtang to'xtang domla
muallifi deysizmi? Nimaning muallifi uchalamiz? Siz meni gapimni yaxshi tushunmayapsiz shekilli. Mayli, boring. Yana bir bor yaxshilab o'ylab ko'ring. Keyin maslahatlasharmiz. Mayli, yana bir bor o'ylab ko'rarman. Mayli. Azizjon, yaxshi keldingizmi? Salomatsiz, ahvollar? Salomat. Keling, Muhiddin Jafarovich. Salomatsiz. Dechmisiz, yaxshi keldingizmi? Rahmat. Ketyapsizmi? Ha, bo'lmasa meni oldimga bir kirarsiz, gaplasharmiz, xo'pmi? Keling, domla. Keling. Mana ma'mulaga qo'l qo'yib bersangiz. Xo'p, bo'ladi. Qani. Muhiddin Jabborovich, kecha fan nashriyotidan telefon qilishdi. Yangi paxta navlarining sohasida keyingi yillarda institutda amalga oshirilayotgan tadqiqot ishlarini umumlashtirib, hammabob bir kitob yozib berishimizni iltimos qilishyapti. Siz shunga nima deysiz, Muhiddin Jabborovich? Juda yaxshi, juda yaxshi. Yozsa arziydigan vaqtlarki ishlarimiz juda ham ko'p. Men ruxsatingiz bilan ularga 10 listdan oshiqroq monografiya taklif etdim. Ayniqsa keyingi ishlar fonida yozilsa, durust bo'ladi albatta. Bunga haligi Aziz Qosimovni yangi navini ham qo'shish kerak. Mualliflikka siz bilan shogirdingiz Qosimovni aytib yubordim. O'zingizni ham qo'shing, aks holda. Xo'sh, nimasi aks holda? Xo'p, deyavering. Axir biz bilamiz-ku, aslida. Yo'q. Menga nima bor sizlarning orangizda? Ilmiy rahbarsiz-ku, domla. Shuncha gaptanlikni kimga kerak bor, aslida, Yarovich? Axir biz bilamiz-ku. Xo'sh. Shu ishlarni tepasida kim turibdi, ha? Qani o'zingiz aytingchi. Axir institutga kelgan paytingizni bir eslang. Institut qanday ahvolda edi? Rahmat sizga. Rahmat. Shunday og'ir yukni joyidan tortib kelyapsiz, ha? Agar lozim bo'lsa, o'sha kerakli joyda men o'zim hammasini aytaman. Rahmat. Keyin o'sha agar Qosimovda aqli bo'lsa, o'zi sizni tavsiya etardi. Otasi qilmagan yaxshilikni siz bilan biz qilib kelyapmiz. Shunday emasmi? Rahmat. Rahmat, domla. O'zbek paxtachiligining otasi hisoblangan sizday odam shunday deb turganda keyin ilojimiz qancha, domla? Albatta. Ilojimiz qancha? Eshitaman. Men Rasulalloh Yorich. Yaxshimisiz, Rasulalloh Yorich? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, o'rtoq Qo'shmoqov. Salomatmisiz? Ertaga ertalab soat 10 da obkomga kelib ketsangiz. Xo'p. Nima masalada? Keling, shu yerda gaplashamiz. Voy, bu dunyoning ishlari. Goho ko'rib bilib turib to'g'risini aytolmaysan. Ilm dunyosi shunday murakkab izga solib qo'yilgan ekanki, g'imirlab yurganlarni bari bir-biriga bog'langan, bir-biridan ilinchda. Hech kim hech narsa deyolmaydi-ya. Yuragi achishgan, haqiqatga qayishganlar ham menga nima? Undan ko'ra o'zimni ishimni bitirsamchi, nima qilaman dushman orttirib degan amal bilan ko'rib ko'rmaganga. Eshitib eshitmaganga soladi o'zini. Assalomu alaykum, bo'g'altiram aka. Ha? Assalomu alaykum, bilasiz. Keling, yaxshi salomatsiz. Qani. Rahmat. Bu Mahmat aka ko'rmaydilarmi? Voy. Bu yangi gaplardan xabaringiz yo'qmi? Yo'q. A? Qan? Kaminamiz Muhammad Chata bu bir o'limdan qolsa bo'ladimi? Nima bo'ldi? Zirabchaday ko'rinshokdan o'lib ketay dedi ya bechora. Hammasiga o'zi sababga. Erta indin plan bajaray deb turgan vaqtida. Barnisada balo bormi deb bahona topib
Operasiyadan qo'rqib, bildingizmi? Og'rib turgan qorniga kesani qizdirib bosib deding. Chavolidir. Ko'richon yorilib ketdi. Ha, hay-haylashib zo'rg'a banisiga oborsak bo'ladimi? Bu bir o'limdan qoldi deb chata tushmagur. Raisimiz qancha raykomdan gap eshitdi. Hozir uyida. Kecha borgan edim. Belini ushlab yuribdi. Tuzimlaringiz? Ha, endi tuzak. Qani, bir piyolagina choy ichi, uka. Rahmat. Kecha uyiga borgan edim. Endi bu uka gazetalarini o'qib xursand bo'ldim. Yangi nov shu Mahmat chatani brigadasida paydo bo'ldi deya. Hali bu tushmagur, hali bizni brigadada tajriba qilindi deb, hali odamlarga kun bermasa kerak. Gazetani o'qib xursand bo'ldim. Yana omadingiz bundan ham baland bo'lsin. Rahmat, rahmat choyingiz uchun. Yana bir beringiz. Yo'q, rahmat. Men rahmat. Mahmat aka uchrashadigan zarur ishim bor edi. Endi chatani oldiga ham borasiz-da, mana buni. Rahmat. Yana shaharga qaytishim kerak. Shaharga? Xo'p, amaki. Ha, mayli. Xo'p. Yana shaharga qaytish kerakmish. Mayli, salomat bo'l. Ka. Omon bo'ling. Xo'p, bir ming. Mahmat aka. Bu Mahmat aka. Kim u? Kelavering. Assalomu alaykum. Ye, aziz jon. Salomatmisiz? Tuzgimisiz? Kerak ekan. Bu kasal bo'lishga qo'l tegmaydigan odam jo'y ko'rpa to'shaysiz yo'q-ku, ha? Qarab bu yoqdan kiring. Keling aziz. Hoba. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Salomatsiz, tinchmisiz? Salomatsiz. Qani qalbingiz? Rahmat. Umrimda kasal bo'lmagan odam, biroq kasalmansa g'ashim kelardi. Qani uka, o'tiring. Mana qarang. O'lib qolsam ham birdan o'lib qolsam deb o'ylardim. Yo'q, peshanamizda shu ham bor ekan. Xo'sh, o'zingiz qaraysiz, bola-chaqalar. Kelin qaray, kelin. Rahmat. Shukr. Hammasi joyida. Endi yaxshi bo'lib ketdingizmi shu? Rahmat, yaxshi. Xo'sh. Nima yangiliklar bor, gapiring uka. Bu shipga tikilib qadar yotib, siqilib ketdik-ku. Tinchlik, Mahmat aka. Tinchlik. Mana ish ko'p. Dissertatsiyani yozyapman. Mana qarang. Operatsiyaga ham tushibsiz. Bilmapman. Hozirgina buxgalteriyadan eshitdim. Tinchliging. Diliz degani gapiravering uka, tortinmang. Hammasidan xabarim bor. Boshim yastiqqa tekkandan keyin gazetadan boshqa qiladigan ishim qolmadi uka. Qan. Oy. Eha. Bu juda qiziq uka. Hamma muttahamgarchiliklar sizlarda deb o'ylab qo'ydim. Bu uyat emasmi? Men sizni 10 yildan beri bilaman. Sizga achinaman uka. Nimaga bunaqa ammamni buzog'iday lalayasiz? Yo tilingiz qisur joyi bormi? Yo sizlarda, sizlar ilmingizda birovnikini birov tortib ketaveradimi? Astag'firulloh. Umrimda ko'rmagan, eshitmagan odamlar nimaga sizga sherik bo'lishyapti? Gazetani o'qib hayron bo'laman. Xuddi o'zinikidek yozibdi bu Rasulolloh yoringiz, ha? Mayli, Mahmat aka, bekorga kuymang. Baribir foydasi yo'q. Ikkalasi ham domlam. Bunisini tishlasam bo'lsa oriydi. Ta'limlarni olganman. Endi o'shalarki shunday deb turgandan keyin men nima qilay?
Qo'limdan nima keladi, Mahmud aka? Voy, siz qayerda yashayapsiz, uka? Sizdan so'rayapman, qayerda yashayapsiz? Sen ikkita tarvuz bir qo'ltiqda turgan. Ayb o'zingizda ekan. Yo haqiqatning etagidan ushang. Yoki ko'zbo'yamachilik, qallobchilik o'zim bo'lay deyish sizningcha kechirib ketadigan narsa ekanda. Kelib sizni bezovta qilishdan boshqa narsaga yaramadi. Siz qo'rqmang. Balan parvoz gaplar bo'laveradi. Agar ularga quloq solib yashaydigan bo'lsak, halol bilan haromni farqiga borolmay qolamiz uka. Ko'zim tirik ekan, o'lib ketmasam qani bittasi qo'l tegizib ko'rsin-chi. Abu qizi xizmatda tuhmat-ku. Bu bola bechara o'z yog'iga o'zi qovurilayotganda bu muttahamlar qayerda ekan? Bir qadam orqaga qaytish yo'q. Hozir birovning haqini birov oladigan vaqtlar o'tib ketgan. Nega indemaysiz? Bu ishni Mahmud aka aslida Sergey Matveyevich ma'qullagandilar. U kishi menga ishonardilar. Siz Mahmud aka xokisor odamsiz. Bizda bo'ladigan zamzama gaplarni bilmaysiz. Kechirasiz, suv bu yerdan turib istagancha gapirish mumkin. Uzoqdan oqqan suv bilan yong'inni o'chirib bo'lmaydi. Har joyni o'z tosh-tarozisi bor. Qonunni buzib ko'ringchi. O'sha zahoti jazolashadi. Chohga tushganingni o'zing bilmay qolasan. Topaman desa kimda ayb yo'q. Birgina mana shu Muhiddin Jabborovni o'zini oling. Men unga qanday qilib qarshi chiqa olaman? Qanday qilib teskari gapira olaman? Yo'q, sherik bo'lmang deganim bilan nimani isbot qilaman men? Kimga isbot qilaman? Kimga? So'zimni kim eshitadi? Qarabsizki, bitta o'zim yakkamaho bo'lib qolaveraman. O'zi ilm ostonasiga umid bilan qadam qo'ygan, ne-ne taqdirlarni jilovini qo'lda ushlab turgan kimsan, Muhiddin Jabborovich deb odamga kim qarshi chiqa oladi, Mahmud aka? Kim? Bu narsalar shunchalik bir chalkashib ketgan zanjirga o'xshaydiki, qayerdan ushlashimni ham bilmayman. Ba'zan mayli, Muhiddin Jabborovichga yo'g'am dedim. Xo'sh, keyin nima bo'ladi? Domla to'nini teskari kiyib olsa tamom, vassalom. Kandidatligim ham o'tmaydi. Har bir chetida menga tosh otadiganlar ham chiqadi. Muhiddin Jabborov sal imo qilsa, sal o'rniga kalla olib keladigan qanchadan qancha shogirdlari bor, Mahmud aka. Men ularni qay biri bilan olishaman, qay biri bilan bellashaman. Shularni o'ylab Rasululloh yorishga ham, Muhiddin Jabborovga ham indamadim. O'sha Muhiddin Jabborov bilan ko'nglim qoldi uka. Shuning uchun ekanda oyoq kuygan tovuqday uchasangiz yugurib qolgan. Bilaman uka, nomi chiqargan olimlar bilan siz novdida yigitga olishish qiyin. Lekin ko'ra bila turib oqni qora, qorani oq deb ketish, bo'yin egish yaramaydi. Oxir borib shu qorani ta'siri o'zimizga ham uradi uka. Haqiqat qanchalik achchiq og'ir bo'lmasin, to'g'risini aytish kerak. Halol odam shunday qiladi. Mayli, Mahmud aka, kuyunmang. Baribir foydasi yo'q. Siz o'zingizni o'ylang, tezroq tuzaling. Meni qo'yavering, otdayman. Biroz kuchga kiraydi, yotuvdim. Ertaga yo dalaga chiqishim mumkin. Men sizni emas uka, adolatni o'ylayman. Siz bu kelishuvchanligingiz, bo'shanligingizda hayotda hali ko'p qoqilishingizni o'ylayman uka. Bilmayman, qanday fikrdasiz, qanday o'ylaysiz u? Meni gapim shu. Agarda sizni ishingiz menga taqaladigan bo'lsa, mabodo sizga zarar tekkan taqdirda ham, men hech ikkilanmasdan vijdonim aytganini qilaman. Xudoga ming qatra shukr, shu yoshga kirib hali yolg'on gapirganim yo'q. Umrimdan qancha qoldim, undan keyin ham yolg'on gapirmasam kerak. Azizjon, yana yil hosilimiz bundan ham zo'r bo'ladi.
qış qattiq keladi. Daraq bargi pastdan to'kilsa, qış yengil o'tadi. Tepasdan to'kilsa, qattiq bo'ladi. Qış qattiq bo'lsa, suv serob bo'ladi, ka. Opa, Muhammad aka, shu belgilargacha bilasiz. Endi dehqonmiz, deyim, ka. Xo'p, Muhammad aka. Tezroq tuzaling, yaxshi bo'lib keting. O'tirmaysizmi bir pas? Albatta shaharga tushing. Albatta, albatta. Xo'p, Muhammad aka. Xayr. Xo'p, mayli. Ota rahmat kelganingiz uchun. Kelini so'rab qo'ying. Salomat bo'lsin. Xo'p. Albatta tushing, kutamiz. Xo'p, xo'p, salomat. Xo'p. Shu ishlarning samaradorligini misollar bilan tushuntirib bersangiz. Albatta, hozir. Sodda odama. Mana bunaqa tomonlarini Muhammad aka ko'rmaganda bilmaydi. Bir og'iz luqma bilan qancha yillardan beri umrini shu mavzuga bag'ishlagan. Institutda yaxshi mutaxassis deb nom chiqargan olimni yo'qqa chiqarib qo'ydi-yu, majlis ahlini fikrini o'zgartirib yuborishga sal qoldi. Buku ilmiy darajali o'z yo'lini topgan odam. Men kimman? Men qanday olishaman bular bilan? O'rtalar, agar boshqa savollar, takliflar bo'lmasa, shu bilan kengaytirilgan ilmiy sayatimizni tugatdi deb hisoblayveramiz. Yana bir masala bor, o'rtalar, uni ilmiy sayat a'zolari bilan hal qilamiz. Marhamat, qolganlarga ruxsat. Ilmiy sovet a'zolari marhamat qolishsin. Aziz Qosimov, siz ham qaring. Sabr. Yana bir masala bor. Uni ataylab muhokamangizga olib qoldik. Lekin hali bu pishmagan ish, ishni boshlanishi. Shuning uchun hammaga jar solmaylik-da, eldan birin. O'zimiz muhokama qilib olaylik. Biz shunga kelishdik. Qarshilik yo'q, o'rtoq. Yo'q, yo'q. Buyog'ini so'rasangiz, biz ishlab chiqayotgan yangi navga hali nom ham qo'yilmagan. Faqat laboratoriya va kichik tajriba maydonida tadqiqot ishlari o'tkazildi, xolos. Ishning qiyini va asosiy bosqichi hali oldinda. Xo'sh, bu yangilik nimadan iborat? Hozirgi kunda paxtachilik viltdan misli ko'rilmagan darajada zarar ko'ryapti. Ba'zi bir rayonlarda mo'ljallangan hosilni hatto yarmini ham terib olmayotgani yo'q. Biz olimlarimiz mana Muhiddin Jabborovich rahbarligida dadil bir tajriba o'tkazib boshladik. Albatta, bu ishda Aziz Qosimovning ham xizmati bor. Buni hech kim inkor etmaydi. Ammo akademik Jabborov katta hayotiy va ilmiy tajribaga ega. U kishining ko'magi bilan Aziz Qosimov dissertatsiyasini ham deyarli bitkazdi. Kechirasiz, Rasul Olloyorovich. Men bitta masalaga tushunmadim. Marhamat. Yangi topilgan nav ustida o'tkazilgan tajriba Aziz Qosimov tomonidan kashf etilganmi yoki bu ish akademik Muhiddin Jabborovichniki? Agar bu ish akademik Muhiddin Jabborovichniki bo'lsa, nima uchun Aziz Qosimov uni o'zini kandidatlik dissertatsiyasiga mavzu qilib oldi? Hozir bilaman, tushundim nima demoqchi bo'lganingizni tushundim. O'rtoqlar, orqa varoqdan shunday gaplarni ham eshityapmizki, go'yo bu katta ishga kimdir qarshilik ko'rsatayotganmish. Men bir narsaga hayronman, o'rtoqlar. Bir durustroq kashfiyot chiqdimi, albatta siyqa gaplar. Albatta g'ayirlik tegirmoniga suv quyadigan odamlar topilib qoladi. Biz ularga zarba berishimiz kerak, o'rtoqlar. Zarba berishimiz kerak. Kollektiv fikrini hurmat qilmaydigan, shaxs qobiliyatini kollektivga qarshi qo'yadigan buzg'unchilik kayfiyatidagi odamlarga bizni oramizda o'rin yo'q, o'rtoqlar. Sog'lom aql kollektivimiz bir ikkita xudbin, shaxsiyatparast odamlarga kuchi yetadi. Ularni kiyib qo'yishimizga kuchimiz yetadi.
keçirəsizlər. Keçirəsizlər ortaqlar. Biraz şamallab qalmaq çıxılır. Domla, esinizdəmi? Studentlik vaxtınızdəyəm, gidə soya par var deyiz. Kışta soğudan korkup, lüncüyüzge su tüldürü var, o yüzden de bir yüzü kolyesi yuvar diye. Eskizde bana geldi. Alya hoca, sana var var diye, ama yine. Tolmaz, Tolmaz Azim, şuna kadar yapar olsun. Ay yaşı, külkü, külkü ortalar yaşınarsın. Bana külüşüp ham aldık. Lekin ortalar, asasi iş bu yangi nav. Agar ki, işinin başı da, bu kashfiyot prinsipiga kimdir shubha bildirgan ekan, buni ajablanarli yeri yo'q. Bu tabiiy bir hol bo'ldi. Agar fanda bas to'xtadimi, fanni o'zi to'xtab qoldi deyveringlar. Xo'sh, endi asosiy masalaga qaytsak, o'sha yangi davrning qandayligi, belgi va xususiyatlarini yosh olimimiz Aziz Qosimov sharhlab berdilar. Hammalaring eshiting. Kechirasiz, Rasul Alloh yarich. Meni baribir bitta narsaga hech aqlim yetmayapti. Siz haligi nom ustida har xil gaplar yuribdi deb gapni boshqa yoqqa buryapsiz. Buni ochiqroq aytish mumkinmi? Axir siz bilan biz sinashda odamlarmiz. Birga institutni tamomladik. Birga jang maydonida yelkama-yelka turib jang qildik. Meni bir necha marotaba o'lim changaldan qutqarib qolgansiz. Lekin sizni hozirgi gaplaringizni eshitib, men juda taajjubda qolyapman. Nahotki bu ishga Muhiddin Jabbarovichning aloqasi bo'lsa. Axir shu ishni deb aziz bechora kuyib ketdi-ku. Marhamat o'tiring. Marhamat o'tiring. O'rtoqlar. Tolmas Azimov to'xtangsiz. Bilar bilmas gapiravermaydi. Sahr ko'p narsalardan xabaringiz yo'q, Tolmas. Bor. Xabarim bor, kechirasiz. Hamma narsadan xabarim bor, bilaman. Aziz Qosimov fanda eng dolzarb masalani ko'tarib chiqib, dehqonning og'irini yengil qilishga, unga yordam berishga urinyapti. Siz bo'lsangiz, sizga o'xshagan ba'zi olimlar bo'lsa, hammaga aniq bo'lgan gaplarni sir pardasiga o'rab, uni yuzaga chiqarmayapsizlar. Kechirasiz. Qo'ysangiz mana gaplarni. Boshimizni og'ritmasangiz, Tolmasjon. Siz ham dardimiz boshimizdan oshyotibdi. Qayerda gaplarni qo'zg'aysiz? Mana Aziz Qosimov o'zi o'tiribdi. Agar biz noto'g'ri qilayotgan bo'lsak, o'zi aytsin. Gap shu o'rtalar. Biz bu ishni kelasi yildan davlat sinov komissiyasiga topshiradigan bo'ldik. O'rtalar, modamiki yig'ilimizmi? Yana bir narsani hal qilib olsak. Fan nashriyotidan keyingi yillarda institutda yaratilgan yangi samarador paxta navlari to'g'risida yangi kitob yozib berishimizni iltimos qilishyapti. Men o'rtoqlar, bu kitobni muallifligiga o'rtoq Muhiddin Jabborov bilan Aziz Qosimovni taklif etdim. Bajonidir, biz bunday kitob yozamiz. Ammo bitta taklifim bor. Marhamat. Bilishimcha bu juda ham jiddiy mavzu. Institutimizni yuzini ko'rsatadigan mavzu. Shunday ekan o'rtoqlar. Birinchi navbatda mana shu ishlarni boshida kim turibdi? Ha? Rasulullo yorush turibdilar. Shu avtorlar qatoriga Rasulullo yorushni qo'shsak deyman. Nima deysizlar? Juda to'g'ri taklif, yaxshi. Rahmat. Biz endi o'zimizni qo'yatiraylik. Yoshlardan bo'lsin domla. Yo, yo, yo. Bu ishga siz boshchilik qilmasangiz unda bizga juda qiyin bo'ladi. Bu juda ham mas'uliyatli ish. Albatta. O'rtoqlar. Buni yozish juda ham qiyin, oson ish emas. Shuning uchun men Domla Jabborovning takliflariga qo'shilaman. Rahmat, o'rtoqlar, rahmat. Boshqa savollar yo'qmi? Boshqa takliflar yo'qmi? Yo'q. Rahmat, o'rtoqlar. Shu bilan ilmiy savetimiz tugadi. Rahmat. Azizjon, siz buyoqqa keling. Rahmat. Hammalaringga ruxsat. Domla. Domla. Xayr, Domla. Xo'p, salomat bo'linglar. Xayr. Rahmat.
Xayr. Domla, endi Azizjonni dissertatsiyasini ham tezlashtirishimiz kerak. Azamat shuncha ishni qilsa-da, hatto buni unvoni ham bo'lmasa. Albatta, endi siz bilan biz hammasidan o'tib olganmiz. Kandidatlik siz bilan bizga xuddi o'yinchoq o'xshab ko'rinadi. Aslida kandidat bo'lish oson ekanmi? Domla, menda bir taklif bor. Xo'sh. Azizjonni hamma ishlardan bo'shatib, bir oyga yozuvchilarni do'rmondagi ijodiy uyga yuborsak. Ana shu yerda dissertatsiyasini tamomlab kelsin. Juda yaxshi bo'ladi. Yo'q. Yo'q, rahmat. Men uyda ham yozaveraman. Yo'q. Siz yoshlar uyda tinch o'tirarkansizlarmi? Uyda chalg'aysiz, fikringiz buziladi. Men putyovkasini o'zim olib beraman. Xo'pmi? Menga qarang, azizjon. Yana dissertatsiyani sher bilan yozib o'tirmang-a. Hazilim yoqmadi shekilli, domla. Bu go'dakni og'riqtirib yubormang, oldin kandidatlik nigohlab olsin, keyin bir gap bo'lar. Aka, Rasulullohovich, bu Tolmas Azimovni tiliga bunday birov solib qo'ysangiz bo'lmaydimi? Bu har qanday joyda bo'lar, bo'lmas gapni gapirib yuraveradimi? To'g'ri, domla. Men nodon shu odamni ishga olib o'tiribman. O'ligidagi g'or, chort kesar. Hali ham shahodat qolmabdi. Lekin hamma gapni biladi, hamma narsadan xabari bor domla uni. Qilib bermadimmi? Yo'q, kiravering. Assalomu alaykum ota. Salomatmisiz? Choy olib keldim. Rahmat. Ovora bo'libsiz-da. Munda o'ylab qarasam, axir ertalabdan beri qimirlamay bir joyda o'tiribsiz. Tushlikka ham chiqmadingiz. Axir zerikkaningizda da bog'imizni aylanib sayr qilsangiz bo'lardi. Juda ham xush manzara ajoyib bog' ekan otaxon. Buni sizga tinchligini ayting. Toshkentda shunday yonginasida yozuvchilarni bunaqangi bog'i borligini shu paytgacha bilmas ekan mana. Bu bog'ni Hamid Olimjon ochgan edi. Shunaqami? Ha. Urush paytlari hali ko'z o'ngimdan ketmaydi. G'ayrati juda ichiga sig'maydigan yaxshigina odam edi bechara Rahmonli. Yashin domla Uyg'un aka, yana bir qancha yozuvchilar yoz paytlarida mana shu yerda ishlashardi. Hop, ana u yangi g'ishdan qilingan ikki qavatli imorat ko'rdingizmi? Xo'sh. Mana shu imorat ham shularniki edi. Shunaqami? Yozuvchilarni aytaman otaxon. Ha. Yozgani yozgan ekan. Ha. Kechasi bilan chiroqlari yonib turar ekan. Mana kelganimga 20 kun bo'ldiki, birorta bekorchi odamni ko'rmadim-a. Ha. Bu yerga ishini yaxshi ko'rganlar, sevganlar keladi. Shunaqa ekan. Ha. Bu bog'dachi o'lim. Xo'sh. Ne guruhlar. Xo'sh. Bahribayt aytishib bizni xursand qilishardi. Ha. Xo'p, sizga xalaqit bermayman. Rahmat ota. Ha. Salomat. Ishingizga rivoj tilayman. Rahmat. Ha, salomat. Rahmat. Juda ham ajoyib odam ekan. Siz yarim soat ilgaroq kelganingizda Mahmat aka bilan uchrashardingiz. Bir sochasini kutib ketdilar. Tinchli ekanmi? Nima ish bilan kelibdilar? Tinchli. Tinchli bo'lmay nima bo'lardi? Operatsiya tushgan ekanlar. Ha, tun kuni odlariga borgan ekan, shunda aytmaysiz ham odamga. Uzumini yeb bog'ini endi sutrasanmi? Voy. Olib kelgan uzumingiz o'sha yerdanmidi? Ha. Uzum ham aytdim-a, mazasi boshqacharoq deb.
Vay, şimdi açındım, şimdi açındım. Kuzları iyi çiçeğe düşüp getirdi bayağıtış. Acayip adamla da. Yapları git uymaysın. Ne dinledin? Ne miydi? Ha? Hasıl bayram bularken mi? Ha? Buladı, buladı. Karay, şaharda turup biz bilmiyimiz. Kaytaki kışladılar, hamma narsadan havardar. O çöpördü, poyge bularken. O şenge keptiler. Yol yola kesilene hem korup gittiydi baktiler. Nukul gelin. Her yığılışı biz tamamen bağırmayız mı dinle? Azdaki. Hoş. Bir bariylik. Oturuyoruz mu? Çilon zordu. Dıkkın apaz bulup. Hoş. Oyna koy bir kör gitme gönder. Buran gafı bugün ait olmayan bu sekerek. Yok, hiç narsa digenleri yok. Kedi etkenlerde az canga etip koyun. Kupam taşmış tatı vermesini dediler. Uzlar hiç narsa demegenlerden kim miyiz soruşturganım yok. Yine sütten çek, hiç kim soramadı mı? Uzlar gün açtı, siz hoşu kurort ki. Geri bu ses top var işler. Kurortmuş. Hı? Kayakka? Evvel yine sükü ötemem. Ondan ki hoşu... Sen etken kurort ki. Yok, kol şekilli. Ha, aytmak için. İşleymençi işleymende miyemi kalkıp kolum gibirdin. Tunakunan o jurnalist koşnumla gepleşken edim. Ne meyşe ki? Uyumuz astaki gazete dükkanı var ki. Senge cüdeyi kolay iş. Günüge 2-3 saat işleysen halas. Nema? Oy, oy toba. Oy toba. Ne mi diyapsız? Burkama mende gazet satıp kun koruşum kaldı mı? Oy şuram kursun. Ahir kestini yakşı yamanı yok düşünsen ki. Bana dedenem bir umur saudanın anı yegen ki. Hudaya şükür. Hudaya şükür. İş bilen iş ne? Farkı gibi aradık en tehli tüylü adam mı? O çimden ulsamam. İki dünyada yam kolumu bunda pas işe vurmayayım ben. Hıca şuna kayken bir okşaya joylaştırıp koyun. Toydan aldın ki bergen vadalarınız kanı. Oldu bas kır. Bu masam işleymençi işleymende miyemi kalkıp kolum gibi vermeyin. Zavallı böyle yapsan ne? Bu masam bir yerge var o borçalı kıp kalkalı. Salam yaxşı qız. İyi, salam Aziz-ka, salam. Yaxşı keldingizmi? Keling, keling, keling. Yaxşısınız? Yaxşı keldingiz. Yaxşı bo'ldingiz, rahmat. Ha, ha. Kirmoqchimisiz? Kirmoqchiman. Bir ko'rib ketay degandim. Yana bir haftadan keyin qaytaman bog'dan. Yaxshi. Yaxshi. Xolos qaytaman. To'g, rahmat. Çorasın. Salam, salam. Aziz canlı, aziz canlı. Kaçan geldiniz? Bugün geldim. Şunday mı? Damlan kodan geldiniz. Kana oturun. Kana oturun. Hoş, işler kalay. Yaman mı? Salamatlıyım mı? Rahmet. Bu kandidatlıydı. Ha? Bitirip katken bu siz kere ya? Ana şef siz, biz kandidat bugünce siz akademiyi bulasız. Aziz can, tezletin, tezletin. Tezletiş gerek. Hadi materyal yığa vermeyin. Barbar faydası yok. Qaytaga o'sha materiallarga o'ralashib qolasiz. Sizchi eng muhimlarini oling-ku, yozib tashlayvering. Ha, eng muhimlarini. Faqat bitta variant qiling. Qalamni keyin sal turtib yuborasiz-da, o'rtada kandidatlik tayyor. Ha, azizjon, nima qilasiz? Tezlatish kerak. Cho'zsangiz cho'zib yuraverasiz-da. Biroz sizga kelib yozib berarmidi? Agar hozirgi aqlim ilgari bo'lganda, o'sha kandidatlik materiallarimdan doktorlik chiqarardim. Ha, doktorlik. Bilmeyin Azizjon, doktorlik. Azizlik'e şu yerde misiniz? Şu yerde mi? Hayriyat. Hoş. Ketip kaldıydım da korkup getirdim. Yok.
Rasul Allayorovich, bandlar. Sizni qabul qila olmaydilar. U kishi aytdilarki, ertadan keyin ishga tushar ekansiz. Ish juda ham ko'payib ketibdi. Muhiddin Jabborovich qayerdalar? Bormilar? Yo'q. U kishi 4 kundan beri grip. Rasul Allayorovichga aytaveraymi? Ishga tushasizmi? Tushaman, agar shunchalik zix bo'lsa, bugun ham ishlashim mumkin. Yaxshi. Men aytaveraman. Nima bo'ldi o'zi? Bilmadim, azizjon, bilmadim. Shu bilasizmi, bundan 4-kinchi ilgari direktor bilan Muhiddin Jabborovichni qaysidir joyga chaqirishdi. O'shanda oxirgi marta ko'rishim edi. Bilasizmi, o'shandan beri shift betob. Shamollabdimi? Yana bilmadim. Shoshmang. Qayerga chaqirishibdi dedingiz? Domlalarni? Bilmadim, azizjon, bilmadim. O'zingiz bilasizki, men katta idoralar bilan ishim yo'q. Lekin qaysidir joyga chaqirishdi deyishdi. Bilasizmi, azizjon? O'shandan beri direktorning abzoyi buzuq. Sharasul aka, siz kiring. Xo'p. Nimadir yuz bergan. Nimadir bo'lgan. Oy ham, kun ham menga boqib qoluvdi. Bir kunda 10 martalab chaqirardi. Kuni kechagina qabulxonaga o'zi chiqib, o'zi boshlab kirib ketgan edi. Oldida kim o'tirishdan qat'iy nazar shunday qilardi. Tavba. Allayorovni tevaridagi odamlarga hayronman. Shamolga qarab ish tutadigan beqaror kimsalar hammasi. Assalomu alaykum, domla. Keldingizmi? Ha. Ishga tushing uka. Yozuvchilikni qo'ying. Nahotki ishimni olimlar yomon baholashgan bo'lsa. Ehtimol yirik olimlar inkor etishgandir. Shunaqada hamma chetga qochadi o'zi. Martabali odamni hukmidan qo'rqishadi. Yo'q. Ishonmayman. Bunday bo'lishiga ishonmayman. Qo'limda dalillarim bor. Eng muhimi paxtakorlar ma'qullab turgan yangi navim bor. Buni kim inkor eta oladi? Kim? Sizni chaqiryaptilar. Kimni, menimi? Ha, sizni. Mumkin Rasul Allayorovich? Kel. Xo'sh, uka. Hozir nima ish qilyapsiz? Menmi? Ha, siz. Dissertatsiya o'qilyapti. Bu dissertatsiya o'zingizning shaxsiy ishingiz bo'lgan. Qaliyam biz sizga qarshi bir oy muhlat berdik. Sharoit yaratib berdik. Endi yoqlang qo'yingda nima qilasiz ichayda cho'zaverib? Nima? Tog'ni qayirib berarmidingiz? Tushunmay qoldim, domla. Nimani tushunmaysiz uka?
Nimani tushunmaysiz? Ha, raykomdan telefon qilishdim. Odam so'rashyapti. Qo'shni tog'lik rayonda qor yog'ib qorasa o'xsharmiz. Bechoralar sabzavotlarni yig'ib ulgurisharmabdi. Shunga bir haftaga borib kelasiz. Sizga o'xshagan yana bir otasini toparmiz. Toza havodan nafas olib o'ynab kelasizlar. Endi bu salpar ishingizga zarar beradi, lekin noilojimiz aka, noilojimiz. Ko'plasiz, ko'plar dekretda, ko'plar kasal. Ha, bir kunga ho'kiz o'lmaydi, ikki kunga egasi bermaydi degan naqldan bo'lmasin tag'in, ha? Aka, domla. Men har hafta paxtaga pichan o'rmiga boryapman. Nimaga bunaqa ishlarga shorasi bormaydi? Buncha bo'lgan bir yilni qayerdan va kimdan o'rgangansiz aka? Gapingizga tushunmadim. Kimga mug'ambirlik qilibman? Nima mug'ambirlik qilibman, hayronman. Domla, 20 kun avval xuddi mana shu joyda menga butunlay boshqacha gapirgandingiz. Endi tushunmay qoldim. Tushunmayapsizmi? Menga qarang aka. Shu so'zlarimni bu quloqingizga ham, bu quloqingizga ham yaxshilab quyib oling. Siz bunaqa mushtek boshingiz bilan menga bir xil, unga bir xil, yana boshqaga bir xil gapirishni bas qiling. Aytdingiz uka. Rasulullayoch. Aybim nima axir? Hech narsa tushunmayman. Non nursin agar hech narsa tushunmayman. Bunaqa ont ichingizni uyingizga borib bilasiz. Yana menga ko'zingizni baqraytirib yolg'on gapirmang. Men sizga o'yinchoq emasman, tushundingizmi? Hali muhitincha borib chiqsinlar. Hammasini elakdan o'tkazamiz. Katta idoralarni chalg'itib, bizni yomon optiqa chiqarib yurganlaringiz uchun hali javob berasiz. Boring uka, ishingizdan qolmang. Men siz bilan adi-badi aytib o'tirishga vaqtim yo'q. Boring uka, boring. Domla, bu gaplarni hammasi tuhmat. Boring, boring, gap tamom. Boring. Nöz nerede bile? Şurası mı? Boyanıma dediyiz. Direktör bile Muhiddin Cabbar hoşuna kayırge çakırışken eken. Özeyizde basayım. Hiç şaşırsa digenim yok. Hiç şaşırsa digenim yok. Aytin göz ki boya ikele damlanı kayırgedir katta joyga katta idarage çakırıştı. O şana soru yapman. Bilmedim, bilmedim. Kulağınızın içinde çelin gelmese gerek. Ondan keyin men hech qachon boshliqlar to'g'risida yomon gap gapirmayman. Hech qachon. Xayr, azizjon. Topa. Voy voy, jon salay. Xayriyat. Keling, keling. Salom, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, ajon. Rahmat, rahmat ajon. Yaxshi yuribsizmi o'zingiz? Kiring ichkariga. Tinchlikmi ajon? Yaxshimi? Shukr. Rahmat ajon. Keling, ajon. Rahmat. Tinch o'tiribsizlarmi? Rahmat. Azza kim ketgan edilar? Haqiqa. Sabzavot yaxshiga ketdilar 10 kunga. Dadam yaxshi yuribdilarmi? Xudoga shukr, rahmat. Tizik. O'zingiz tinchmisiz ajon? O'zingiz sog'ligin qalay? Rahmat. Tinchmisan deysiz? Rahmat ajon. Bir ikki qo'ng'iroq qildim, hech kim olmadi. Voy, qachon? Ertalab. Shuning uchun xotira o'zim kelib qoldim. Tovba, tovba. Bir g'alati tush ko'rdim degin. Tinchlikmi? Tinchlik, tinchlik, bo'lim, tinchlik. Qishloq bo'lib qishloq emas. Hali shahar bo'lib shahar emas. Bir tayinsiz joydamishman. Azjon ovozini shundoq tanibman. Saltanat deb chaqirib. Kim bunda qarasam? Qorong'ulikdan chiqib kelayotganmish. O'zi kularmish. Keyin barmog'i bilan hali qorong'ulikni ko'rsatarmish. Shoqqa ketsam qutulamanmi? Deb. Voy bolam, kimdan qutulasiz deb so'rasam, Begzodni ko'rsatib, Begzoddan deydi. Yana kularmish. Bunda qarasam qorong'ulikqa men hozir kelaman dedi-yu kirib ketdi. Sal o'tmay
rahmatli qudamni onasini boshlab chiqdi. Voy to'g'ri. Ha qudam o'lgandilar-ku deb hayron bo'lib qarab tursam, bir mahal bir qora mo'ylovli bir odam mashinasini guvillatib kelib ikkalasini urib ketdi. Tushga nimalar kirmaydi ya. Siz ahmoqqa qo'shilib, men ham ahmoq bo'ldim. Shorim qurigan. Shorim qurigan oyi. Shorim qurigan oyi. Nega? Shorim qurir ekan. Unday dema bolam. Xudoning qahri keladi-ya. Turmush shunaqa. Og'ir yengil kunlari bo'ladi. Chidash kerak bo'lam. Az jangga ham oson tutma. Ozib to'zib rangida rang qolmabdi sho'rlikni. U sho'rlikka ham og'ir. Shurim qurigan hoyjon, shurim qurigan. Yurak o'ynog'i bo'lib qolgan hoyjon. Yo'q hoyjon, shurim qurigan. Shoshma. Tishda yon beribdi. Tunov kuni Oliya amang bir ikkita xotinlar orasida qizingiz Saltanat boni Suqsurda yigitning mashinasiga o'tirdi-yu ketib yubordi dedi-ya. O'sha xotinlar orasida yer yorilmadi, yerga kirmadim qizim. Darov gapni boshqa yoqqa burdim. Tag'in shaytonni izmiga kirib bolam. Bir umr peshonangga tamg'a bo'lib bosiladi-ya. Saltanat. Oyi. Oyi jon.